Xullas, 100% qizlarga aytadigan gapim mana shu opani o'zi aytib qo'yibdi. Eshitinglar. Demak, ko'p ayollarimiz erkak kishiga должен dek munosabat qilishadi. Xuddi erkak kishi kelish kerakdek, ularni muammolaridan qutqarish kerak, gul подарка qilish kerak, чёткий Louis Vuitton olib berish kerak, mashina olib berish kerak, uy olib berish kerak. O'zidan o'zi. San nima berasan desa, o'zimni beraman. San o'zini ichi to'la travma, o'zini ichi to'la kompleks, o'zini ichi bir гармоничный munosabat создавать qiladigan ayol emasda hali. Bilinglarki, erkak kishi oyna. Oynaga "Ber, ber" deb ursang, oyna ham senga "Ber, ber" deydi. Oynaga qarab muhabbatingni bersang, oyna senga qarab muhabbat beradi, sani aksing. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. San eringni 10 marta hurmat qil, 11-martasiga sani hurmat qiladi. Просто siz адекватный, саморазвитый личность bo'lishingiz kerak. Ba'zilar aytadi, sizga gapirish oson, mani erim mana bunaqa de. Siz eringizni mana bunaqa de deyishdan oldin siz kimligingizni analiz qilishingiz kerak, конечно. Siz.